Привет, men qadrli любимчиklarim. Bugun sizlar bilan Farg'onadan kelgan narsalar raspakovka qilamiz. Qahramon aka keluvdi, narsalarimni olib keldi. Birinchi o'rinda obrazlar uchun milliy kiyimlarimni so'radim, joynamoz bilan ro'mol ham so'ragandim. Keyin bo'lsa milliy kiyimlarimni joyiga solib qo'ydim. Chopperimni, pechimni, mikserimni so'radim, shu bu narsa pishiraman deb. Undan tashqari Oybek aka bordi komandamizda. Shu komandamizda Oybek aka bizga non, keyin shunaqa bankada yopilgan narsalar jo'natib yuboribdi. Qarasam pechim rasvo bo'lib ketgan. Srazu pechimni yuvishni boshladim, lekin oynasidagi dog'lar ketmadi. Nimaga ketmadi bilmayman. Shu parashok suvda gazimni ham yuvib qo'ydimda, srazu keyin pechimni tozalab olganimdan keyin olib kelingan kompotni idishiga quyib qo'ydim. Aytgancha o'rtoqlar, agar bilsalaring qanday qilib shu pechni oynasini oqartirishni o'rgatib olinglar, kommentda yozib yuboringlar. Dom bilmadim, beton ekan, hech qanaqa mix kirmadi-yu, bori gilamcham ilaman dedim. Mixlarim qayrilib ketdi. Keyin mana shu veshelkani uzib oldimda, srazu qatirsam u ham bo'lmadi. Pichoqni ham buzib qo'ydimda, yana joyiga qatirib qo'ydim. Ko'chada ustalar ishlayotganini eshitib qolib qarasam, shu mishiq turibdi. Shunaqa qo'rqaman shu mushukdan bori. Oynani ochsam deydi. Ko'chaga chiqib ustalar oqtarib qaytib keldim, topolmadim. Kirsam yana shunday turibdi-da gilam. Asabim buzildi, keyin Shahlo asabiylashma, undan ko'ra shu musor tashab ketdimda, musor tashagan ketdim. Oyog'imdagiga e'tibor bermaysa, tapichqa olib kelmaganman, shuning uchun makasimamni kiyib yuribman. Keyin musor tashadimda, srazu uyga shipillab olib qaytib kelib uyimga kirdimda, gilamchani ilalmaganim uchun o'shini tomosha qilib, asabim buzilib o'tirdimda, nima ham qilardim.